Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchim. Bugun sizlar bilan sochlar uchun qanday bo'yoq tanlash kerakligi to'g'risida bir nechta maslahatlarni aytib o'taman. Sochlaringiz uchun aynan mos bo'yoqlarni tanlashda nimalarga ahamiyat berish kerak? Agar sochlaringiz rangini o'zgartirishga qaror qilgan bo'lsangiz yoki boshqa rang ko'zingizga chiroyli ko'rinib bo'yamoqchi bo'lsangiz, shuni yodda tutingki, kimdadir chiroyli ko'ringan rang sizga mos kelmasligi mumkin, yarashmasligi mumkin. Aks holda sochingiz rangi teri, qosh va kipriklar bilan uyg'unlikni yo'qotib, notabiiy ko'rinish keltirib chiqaradi. Endi rang tanlashda nimalarga e'tibor berish kerak haqida aytmoqchiman. Birinchi bo'lib ko'z rangiga ahamiyat bering. Ya'ni moviy va kulrang ko'z sohiblariga blond rang, yashil ko'zlilarga esa mayin malla ranglarni tavsiya qilaman. Jigarrang ko'zlarga esa kashtan va shokolad ranglar mos keladi. Ko'zingiz rangiga ham e'tibor bering. Endi ikkinchi nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Ikkinchi teriga ahamiyat berishimiz kerak, ya'ni terimiz rangi bilan soch rangini uyg'unlashtirishimiz lozim. Bunda teri va sochlarning rangi o'zaro uyg'unlik hosil qilish kerak. Yuz rangi issiq bo'lgan, ya'ni qorachadan kelgan qizlarimizga juda to'q ranglar tavsiya etilmaydi. Sochlarining rangi terining rangidan ochroq bo'lish kerak. Aks holda yuzlari siniqqan holda ko'rinishlari mumkin. Keyin yuz rangi oqish bo'lgan qizlarimizga esa yorqin ranglarni tavsiya qilamiz. Malla, qizil, kashtan va qora ranglarni ehtiyotkorlik bilan tanlashlari lozim. Ya'ni ko'z va ko'zning rangi hamda terini ranglariga e'tibor bergan holda shu ikkita narsaga ahamiyat berishlaringizni so'rab qolaman. Keyin sochlarni bir rangga bo'yashni tavsiya etmayman. Sochlarni bo'yashni zamonaviy ambre, sambre, balayage kabi turlari bor. Buni ham o'zingizga sinab ko'rishni tavsiya qilaman. U sizning tabiiy go'zalligingizga urg'u berib, yanada tabiiy ko'rsatadi. Bo'yoq tanlashda shu narsalarga e'tibor bersangiz, albatta o'zingizga kerak bo'ladigan bo'yoqni topa olasiz degan umiddaman. Tabiiy go'zalligingizga go'zallik qo'shiladi. Kerakli narsalarni bilib olgan bo'lsangiz xursandman. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' salomat bo'ling.